Profilaktika kuni tadbirlari Yakkasaroy tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasida o'tkazilgan ertalabki yo'riqnomadan boshlandi. Unda tuman ichki ishlar organlari xodimlari, profilaktika inspektorlari hamda mahalla faollari ishtirok etib, kun davomida bajarilishi zarur bo'lgan ishlar rejasi bilan tanishib oldilar. Maqsad 1. Tuman hamda mahallalar hududida tinchlik va osoyishtalikni ta'minlash, huquqbuzarlik va jinoyatchilikka yo'l qo'ymaslik. Dastlab maktablardagi o'quvchilarning davomati o'rganildi. Bunda voyaga yetmaganlar masalalari bo'yicha inspektorlar hamda o'quv dargohidagi inspektor-psixologlar, o'qituvchi-pedagoglar bilan hamkorlikda kechikib kelgan yoki dars qoldirgan o'quvchilarni aniqladilar. Ular bilan profilaktik suhbatlar o'tkazilib, o'qishga kelmaslikning sabablari bilan qiziqdilar. Yana shunday hol takrorlansa, ota-onalarga nisbatan qonuniy chora ko'rilishi haqida ogohlantirdilar. Shu kuni tumandagi barcha mahallalarda profilaktika kuni kemi qiyosda o'tkazildi, jumladan Yakkasaroy mahallasida ham. Hozirda mahallalar hududida Face ID, ya'ni inson yuzidan tanib olish imkonini beruvchi kuzatuv kameralarini o'rnatish ishlari boshlab yuborilgan. Bundan tashqari jinoyatchilikning barvaqt oldini olish maqsadida mahalla faollari tomonidan fuqarolar haqida xulosalar berib kelinmoqda. Shu bilan birga har bir yo'nalish, temir daftar, ayollar daftari va yoshlar daftarini yangilash bo'yicha aholi orasida xatlov tadbirlari boshlandi. Yoshlar ishlari agentligi tomonidan yangi onlayn o'quv platformasi taqdim etilgan bo'lib, mahalla yoshlar yetakchisi uning qulayliklari bilan yoshlarni tanishtirib o'tdi. Tumanning Bobur mahallasi. Bu yerda xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektor tomonidan nizoli oila a'zolari bilan profilaktik suhbat olib borildi. Qaynona va kelin o'rtasidagi mojaroning asl sabablari o'rganildi. Vaqtincha ishsiz qolgan ayol va uning turmush o'rtog'ini ishga joylashtirish masalasi ko'rib chiqildi. Oilaning har bir a'zosi mahalla raisi va profilaktika inspektori tomonidan ogohlantirildi. Targ'ibot tadbirlari tumandagi diqqatga sazovor aholi gavjum maskanlardan birida davom ettirildi. Sotuvchi va xaridorlarga turli jinoyatlarning kelib chiqish sabablari, oqibatlari tushuntirib o'tildi. Ayniqsa, bugungi kunda dolzarb bo'lib turgan axborot texnologiyalari sohasidagi jinoyat turlari bilan tanishtirilib, pul o'tkazish va plastik karta orqali savdolarda ogoh bo'lish zarurligi eslatildi. Xuddi shu kabi tushuntirish ishlari tumandagi Askiya bozorida ham olib borildi. Bu yerda jamoat tartibini saqlash, turli holatlar yuz berganda darhol ichki ishlar organlariga xabar berish maqsadga muvofiq ekanligi aytildi. Jinoyatchilikni oldini olish, tinchlik va osoyishtalikni ta'minlash borasida tavsiyalar berilgan flyerlar tarqatildi. Profilaktik tadbirlar joylarda davom etmoqda.